Tezroq ish topish kerak va bu bomjlikdan qutilish kerak. Barcha-barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Kolona Kirchhoff. Men bomj bo'lib qoldim. Stop. Boyga qaytib keldimi? Boyga qalaysiz, boyga, boyga qalaysiz? Taq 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 taq. Taq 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 taq. Kiring, ochaman hozir eshikni. Kim? Boyga uxlayapti. Qochib turing o'lima. Qoching, uyga kiray. Boy aka, zo'rsizmi? Boy aka, boy kel. Uxlayapti ekan. Qalaysiz? Oyog'ingni artib ker. Bo'lardim. Qarashak, bu olsam, what the? Nima? Nima qilasan bu yerda? Muncha olmaslaringiz bor. Nima? Nima muncha? A bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Chunki men boyman. Chiq uydan. Ye, buncha kishi bor. Boy aka uydan chiq deyapti. A bo'ldi, bo'ldi, mayli, mayli, mayli. Do'stlar, kim? Kim ekan bilmadim do'stlar. Shuncha ko'rsam bor ekan, kecha qorin zo'r ish qilaman do'stlar. Boy qaytgan menga quvonch beradi. To'xtang, boy aka oldiga borib kelay. Boy aka oldiga borib kelay. Bitta kristal. Nima u bitta kristal? Berasan kirish uchun. Qayerdan topaman uni? Qayerdan bo'lsa ham topasan. Men sizga bitta hikoya aytib beraman. Qarang, qarang, qarang. Men bu qayerga? Men bu o'lib qo'yanda. Nima bo'lyapti? Qarang, boy aka sizga bitta aytmoqchi edim bitta gap. Qarang, hozir urma, to'xta. Urma. Qarang, qarang, hozir men zo'r narsa olib kelaman. Daraxt olib kelaman, menga oltinlar berasizmi, olmaslar? Nima? Agar men hozir daraxt olib kelaman, menga narsalar berasizmi? Beraman. Oltin olmasa bo'ldi. Chopib kelaman. Bolta bering menga, tuzukroq bolta bering. Bolta qo'ling bilan chopib kel. Yo yo yo. Mayli. Bo'lsa, och ko'zi keldi. Qizg'anch. Eshikni nimaga yopmading? O'zlar yopsa bo'lmaymi? Do'stlar, o'zim chopib kelishim kerak. Ketdim. Do'stlar, ko'rgandan keyin videoni yoqaman do'stlar, chunki kim boyga qo'lim juyoni charchatdi. Hozir kulgim ko'rsatmay hozir men boltani oling. Ha, 12 ta daraxt boyga berasiz, menga olmasdan bering bo'ldi. Men shuni olmasam olaman, ketaman bo'ldi. Boy aka. Ha, qo'riqchi. Mana sizga olmos. Daraxt chopib ketdi. Ber, nechta? 32 ta. Qani? Mana ol. 32 ta. Olmasini bering boy aka. Yo'q, boy. Bilmayman bilan lekin do'stlar. Ma yana. 5 ta bermang. 5 ta to'xta, qo'shib beraman. Kimlar nima qilaman? Bo'ldi, rahmat boy aka, bo'pti. Hammasi 5 ta ketdi. Froz qarab tursin, kechqurun bo'lsin. Nima deding? Biroz aytib turim. Короче, do'stlar, mana shu yashirib qo'yadigan narsam bu. Hozir tekshirishga kelish mumkin. Boy aka, bomjni uyga borib kelay. Kel nonushtaga, senga chaqir. Qo'riqchi aka. Xo'p, boy aka, obed bo'pti. Короче, bolalar hozir. Hop, ertaga uy tekshiruvi bo'ladi. Pul to'lovi bo'ladi ertaga. Uyga borib kelsam. Ertaga ovqat bering. Ertaga pul mana yerdan. Ta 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 boy aka. Bundan ol, bundan. Boy aka. Ta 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 ta. La boy aka. Boy aka. Boy aka. Oyog'ingni art. Yetadi. Menga voy, qo'lim ochadi. Boy aka, boy aka ayting. Nima? Boy aka qarang, boy aka qarang. Men qo'lim ochadi, menga ovqat berib turing. O'zing top. To'xta, mayli. Axir mening ovqatim bu. Bittami? Ma. Bitta, mayli. Yaramas. Bo'lmaydi. Kechirasiz. Oldingmi? Ha, rahmat. Tushlik. Boy aka menga ovqat bering. Hozir. Do'stlar, menga bittani berib qo'ydi, mayli. Farqi yo'q, menga bo'ladi. Mana narsalarni qo'yaman. Do'stlar, men Atiga zo'r bittami? Ko'proq bering boy aka. Zo'r narsa qilaman. Kechqurun bo'lsa endi do'stlar, ko'rsin. Ertaga Hozir uy to'lovi bo'ladi. Hozir do'stlar uyga Ertaga boraylik. bitta Nyam nyam olma nyam. beradi. Ha, ol, olma. Do'stlar, hozir biz Ol, olma. Kuchayt, joning ko'paytiradi. Tezroq. Do'stlar, hozir men Undan keyin 15 kundan keyin yana Ey, nima deyapti bu aka? Qirch bola ertaga uy to'lov bo'lar ekan, bilmadim endi. Bola hozir kechqurun bo'lyapti, men si rejasini boshlayman, ya'ni o'g'irlik degan nomini bilmam. Shuning uchun boshlayman. Kelyapti qo'riqchi. Na? Nima deysiz? Ay, yo'qolki. Bugun mening nimaga ovqatimni yeb qo'yding? O'zlar berdi voy ekan. Axir menga beruvdilar. Nima bo'lyapti shuncha sovuq? Voy, urmang, voy aka. Urushma, urushma. O'ldirib qo'yamiz hozir meni. Qo'y. Urushma, urushma, urushma. Yo'q. Meni uryapsanmi sen? Na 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 na. O'g'irlikka tushdi. Yo'q, yo'lga tushyapman, просто arqamda qo'lishyapti, qochinglar. Do'stlar, men arqamda qo'lishyapti. Yo'q. Yo'qol. Yo'q. Bo'ldi, qo'lab urmang. Bo'ldi, do'stlar, uxlaymiz hozir. Shovqinni o'ltirma. Qilichim bor. Boy aka bo'ldi, uxlaymiz, kech bo'ldi. Kel. Lekin men uxlamayman. Men uxladim. Do'stlar, ketdik. Biz hozir boramiz, ana uxlab, stolni uxlab qo'yamiz. Tekshirib ko'raychi. Kim u? Avval uxlab qo'y, uxlab qo'y, ketdik, ketdik. As eshik ochamiz. To'xta. Ochamiz. Bo'y ketdi. Boy aka, siz tushingizdaman, uxlavering. Yo'q, men turganman hali. Tishimni yuvishga Tushingizdaman, tushingizdaman. Nima qilyapsan bu yerda? Tushingizdaman, boy aka. Uxlavering, boy aka, sal uxlavering. Kim? Boy aka, tushingizdaman, uxlavering, hali tong bo'ldi. Uncha olma. Uncha olmaydi. Nima gapdilar? Tushlarni gapirib chiqarlar-da ko'p. Shu uchun. Boy aka, uxlang, hali tong bo'lgani yo'q, uxlavering. Kim bu? Uyqusirab bitta narsa olib keldi. Kiyimlarim. Qani ketiryapti? Asta-sekin chiqib ketdi. O, do'stlar, hozir boy aka qayerga ketayotganini o'zlari bilmayaptilar. Boy Mak ot yuryapti. To'xtab tur, Behruz. O, blin, do'stlar. Assalomu alaykum. Aka, hozir siz Nima qilyapsan bu? Tushingizsiz aka, uxlavering. Uncha olma, Behruz. Boy akani uyda nima qilyapsan? Boy aka o'zi chaqirdilar, ha, ishlar bor ekan, shuning uchun. Nega boy akani uydasan? Bu yoqqa kel. Boy aka o'g'irlikka tushdi. Aldayapti, aldayapti. Aldayapti, aldayapti. Bu shovqin. Aldayapti, aldayapti sal. Qo'riqchi. Aldamayapman, o'g'irlikka tushdi boy aka. Aldatdi, ben tushunchalik. Boy aka o'zi chaqirdi, tushunsa. Nima bo'lyapti? O'zi boshlabdi birinchi, qarang. Siz endi mening xo'jayim emassiz. Ya. Men uryapsam? Kim uryapti? Men urasan. Siz endi meni xo'jayim emassiz. Ha, kel senga narsa ber. Voy, qanaqa narsa? U nima o'g'irladi? Olmaslarni o'g'irlab boy aka. Aldayapti, aldayapti. Sandiqni tekshiramiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Hech nima o'g'irlamagan. To'xtatchi. To'xta. Ertaga ertalab bo'lyapti. Ketdik, uxlaymiz. Ertalab bo'ladi. Ertalabki tekshirasizlar. 5 ta olmas bo'ladi. Erta uy to'lov. Bor uyingga. Qo'riqchi bor. Qani ketdik, qo'riqchi. Ertalab uy Bor, to'lov bor, bo'ladi. bor, bor, yur, chop, chop. Hali sen ertaga ko'rasan-ku. Mayli, ertadan keyin ko'ramiz. Ertadan keyin deyman. Ertaga uy to'lovi ketdik. Behruz Hamma uxlaydi. Xo'p, do'stlar, hozir men bu yerni chuqur kovlayman. Bitta kovlab, kovlab qo'yaman, do'stlar. Men uyg'oqman, tishim yuvaman. Qizimdan qo'yaman, do'stlar. Va ichiga Musiqa eshitib televizor ko'raman. Bitta Boy olmos aka nima qilyapsiz? Futbol boshlandi. Ha, qiziqarli. Va, gol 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 ursan. Do'stlar, nima qiladigan o'zi bilmayaptilar. Shunday ekan-ku, uxlashim kerak. Boyagi uxlay. Bu nimaga uxladi? Bu tushmas-ku. Do'stlar, chiqib ketamiz sal. Siz ertaga ko'ramiz. Kambag'alga kiramiz. Boshim, boshim. To'xta, to'xta. Ha, yana Uy to'lovi. Kiring. 10 ta olmas ber. 10 ta emas edi. 5 ta har xil olmas. 10 ta emas edi. 5 ta bitta Ber deyapman. Bitta deydiz-ku. Olmos ber. Ha, mayli, tinch qo'y shuni. Tinch qo'y. Bitta beraman, bitta o'zimda olmos Olmos bor. ber. Menga Mana olmos. har xildan ber dedim. Hozir sal ketib turinglar, hozir kelib Urma, beraman. urma, urma. Sal ketib turinglar hozir. Yo'g'ol bu yerdan. Uyimdan yo'g'ol nari, hammang yo'g'ol. Tiqilma. Davay jangmi? Boyagi Ota. 2ga 1 urushar ekan. Urushmaymanmi? Sen karilabsanmi? Pres aytyapman. Borib turinglar, hozir beraman olmoslaringizni. Voy yo'g'ol. Urma, ketdik qo'riqchi. Nasib seni ham yakson qo'y. Hozir ketib turinglar, sizlar boringlar daraxtga. Menga ber. Boyagi creeper uryapti sizni. Qani? Hazillashdim. Ya hazilkash. Tomga chiqaylikchi. Nimalar? Yo'g'ol. Do'stlar, bu teginyapti, qochlaring ey. Joyimdan qochlaring ey, yaramaslar, ey, yaramas. Hey. Yaramas bola ekansan, ey, yaramas. Jim tur, jim tur. Bo'l chiqarasan. A, bo'l, mana keldi, mana olmoslarni. Olmoslarni ber. Ko'tlar zid. Urma bu. Rahmat. Nima bo'lyapti? Ha? Olmoslarni ber. Ma, ey, urma, ma, ma, tashlayapman. Ketdik. Qo'riqchi, bersin. Ko'tlar zid kelan shular bolasizlar. Sen Nima? ko't to'lamadim. Bil, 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 siz aytdim. O'g'irlikka tushsang kamera qo'yamiz biz. Yo'q. Ha. Kamera qo'y qo'riqchi. Kameradan tekshiramiz. Mana birinchi qavatga kamera qo'yildi. Uxlasak tekshiradi. Ikkinchi qavatga qo'yaman. Do'stlar, buni ikkinchi qismi chiqadi. Kanalga albatta obuna bo'linglar. Ikkinchi qavatga ham kamera qo'ydim. Qarshi obuna bo'linglar. Xayr do'stlar, bilasiz ishlamayapti. Xayr bola. Xayr. Lekin men Yana o'ynaymiz. Men uni urushga to'xtamayman bola. Ta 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 gapirib o'tiring. Hozir Respawn point. Davom